Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga Via Marokand guruhining a'zosi bo'lgan Asal Zokirova haqida ma'lumotlarni berib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin eslatib o'tmoqchiman, agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni va albatta like yoki dislike bosishni unutmang. Video agar sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, oxirgacha ko'rishingizni so'rab qolamiz. Via Marokand guruhi 2015-yil Javlon Shodmonov tomonidan ochilib, qisqa fursat ichida talabgor guruh safidan joy olgan. Rejissyor, aktyor va prodyuser Javlon Shodmonov akasi Jasur Shodmonov bilan birgalikda guruh ochilishiga kasting e'lon qilgan. Kastingga kelganlar ichidan omad tufayli Asal va Rashidni tanlab olishadi. Avvalo 10-tacha qizlar ichidan Asalni tanlab olishadi. Asal 1996-yil 12-noyabr sanasida Farg'ona viloyatida tavallud topgan. 2014-yil Farg'onadagi 24-maktabni bitirgan. Uning oilasi san'atkor bo'lishiga qarshilik bildirmagan. Shu sababli ham Asalni doim qo'llab-quvvatlab kelishgan. Asaldan san'atga degan qiziqish bolaligidan boshlangan. 2-sinf mahali u raqs maktabiga qatnashgan. Uning oilasida, ya'ni qarindoshlar orasida san'atkorlar ham bor. Ya'ni uning xolasining o'g'li bo'lgan Doniyor Azizov Navo guruhi solisti. Asal ham akasi yonida bo'lib ijodlarga qatnashib yurgan. Ko'p kinolarga takliflar ham bo'lgan. U esa kinoda rol ijro etsam faqat bosh rolda yoki ko'rinadigan rol bilan chiqaman degan. Niyati xolis ekan, ekranlarda ko'zga ko'rinadigan rollari bilan mashhurlikka ham erishgan. Via Marokand guruhining eng birinchi qo'shig'i Tarnov bo'lgan va aynan shu qo'shiq mashhurlikka olib chiqqan. Hozirgi kunga qadar bir qancha qo'shiqlari muxlislar tomonidan qo'llab-quvvatlanib kelmoqda. Sizlar bilan Media Olam kanalida Muxlisa Ubaydullayeva bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizlarga ma'qul bo'layotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat deb qolamiz.